Qizlarjonlar, voy, mana buni ta'mini shunaqa sevdim. Qaranglar, микс фрукты da, shundoq ichini вообще muzdekgina, tarvuzligacha borda, apelsin, xullas, bu har xil mixlida. Shu turish katta chelakligi nechi pul deb o'ylaysizlar? Atigi 50 000 so'm. Ikki kishi, uch kishi bemalol ichsanglar bo'ladi. Bir borganinglarda ichib ko'ringlar shuni. Вообще zo'r, puliga mazasi вообще arziydi. Mana, hammanglarga tavsiya qilaman. Мороженый lari bor. Eng yaxshi ko'rib qoldim hozir buni. Вообще, albatta borganinglarda ichib ko'ringlar. Или доставка ham bor, доставка ham qildirsanglar bo'ladi. Qizlar, bundan tashqari yana olib keltirdim mango marakuya. Eng yaxshi ko'rganim. Вообще mazasi zo'r. Muzli solib, yaxla soldirib ichsanglar, и mana bunaqa limonli suv. Har xil, bilasizlar, u yerda напиток lar bor, suvlar bor, mana shunaqa freshlar bor. Mazza qilib muzdekkina issiq kunlarda ichib olsanglar bo'ladi. Mirobod Avenyuni ro'parasida hozir joyligi. Mana shunaqangi доставка lar ham qilib berishadi muzlar bilan birga.